Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar Nasim Xoliq kanalimga xush kelibsizlar. Aka-ukalar, bu videomda Tojikistonlikmisiz, O'zbekistonlikmisiz, Rossiyadan kuzatayapsizmi, O'zbekistondan kuzatayapsizmi, sizlar hurmatli ota-onalarmi yoki endi ana o'qishdan yiqilgan aka-ukalarimizmi, hammalaring ko'ringlar. Chunki sizlarga eng palizi, sizlar o'qitarib yurgan Arash akademiyasidan eng katta surpriz qo'yildi. Aka-ukalar, Captiva 4 o'qiysiz. Bilimdon bo'lasiz. Yana bilasizmi nima? Tayyor biznesmen bo'lasiz. Eng zo'r biznesmenga Captiva 4 qo'yildi dedi. Lekin keringlar, undan oldin qo'yilgan surpriz, ya'ni oldingi o'quvchilarga Cobalt qo'yilgan edi. Bu Cobaltni 17 yoshli yigitcha Farg'onadan yutib olishibdi. Prosta shokka qoldim. Aka-ukalar, hozir boramiz. Qilamiz aka-ukalar. Erkakchasiga gaplashaylik. Siz o'zingiz Buxorodan. Da. Buxorodan bo'lib turib Toshkentga kelib shuncha akademiya ham ochdingiz, to'g'rimi? Da. O'quvchilaringizning ko'pchiligi Buxorodan, to'g'rimi? Ya har xil yerlardan. Hamma joydan. Tojikistondan ham, Qirg'izistondan ham bor, to'g'rimi? Mana shu akamiz qayerlik mana. Aka qayerliksiz? Buxorodan. Buxorodan. Qayerdan? G'ijdon demang. Qarako'l. Qarako'l. Sizchi? Severni. A, Severni degan joyi bor. Bratimizchi? Qorako'ldan. Voy, Qorako'ldan. Menlarga monopoliya qilgansizlar-ku, lekin bitta narsada, bitta narsaga baxt tushmayapman men. Qarang. Siz qayerdan? Farg'ona, Qo'qon. Farg'ona, Qo'qon. Xo'p, Cobalt sizga nimaga berildi? Shu imtihonda eng yaxshi natija. Qora to'ladingizmi? To'g'risini ayting. Yo'q. Akademiyaga zo'r o'qiganingiz uchunmi? Tojiyev Temur. Mujik. Mallatus. Mujik. Xudo xolasa mana shu kaltni, mana shu koboltni hammani oldida mana shu olinglar. Mana shu bolaga topshiraman. Ko'zingizni oldida topshiraman, ko'zingizni oldida shu mashina shu bolaniki bo'ladi. Tabriklayman, aka. Hozir nima yopsizmi? Ha, men yopman. Yo, olib sotib yubordingizmi? Yo'q, dadamdan. Bu hali 17 yosh. Pravasi yo'qda. 17 yoshli yigit akademiyangizga o'qib, Cobalt'ni yutdi. Endi o'sha biz reklama qilgan Cobalt'ni yutdi. Endi o'sha. Nechta o'quvchidan yutdi? 85 ta o'quvchining ichidan saralanib chiqdi. İyi qop qoldingiz oldingizga. Da. Endi zo'r savdo qilsa nima qilaman uni boshqa joyga ketkizib yuborib. O'zim yonimda savdo qilgan yaxshida. Menga foydasi tegadi-ku. Prizga nima qo'ygansiz endi? Endi Captiva'ni qo'yganman aka. Captiva. Captiva necha? 4. Captiva 4. Hozir borib ko'ra olamizmi shuni? Bilmayman, ketdik pastga. Ketdik pastga. Ana. Bitta mana shu Captiva'ni ko'ryapman men. Ha, boshqa Captiva yo'q. Qo'y, hamma yaxshi bo'lsa qaydaydi. Captiva 4. Da. Captiva 4 ni sovg'a qilasiz. Da. Eng zo'r o'quvchingizga. Eng zo'riga faqat. Ko'rdingiz-ku, ana hozir qo'ydingiz-ku shu videoni. Da. Shu imtihon bilan eng zo'rni aniqlanadi-da aka. Imtihon bilan aniqlanadi. Ha, imtihon bo'ladi. Taktikada nima qilinmaydi? Ya'ni o'quvchilaringizni hech qanaqa orasida monopoliya yo'q. Yo'q. Tanish bilish qistir-qistir yo'q. Aka, tanish bilish qildan sraz yopishtiraman o'zini. Ko'ringlar, aka-ukalar, mashinani bir aylaning. Voy, realni. Ya'ni o'qish tugaydi. Imtihonni qilasiz. Da. Mashinani tirs etib o'zimiz sovg'a qilib yuboramiz. Da. Eng yaxshi o'quvchiga. Eng zo'riga. Yoshidan qat'iy nazar. Farqi yo'qmi? Ayol erkakligidan qat'iy nazar. Farqi yo'q. Umuman farqi. Faqat kelib o'qib cho'tka o'zini ko'rsatish kerak. Zo'r o'rganish kerak. Zo'r o'rganish. Faqat shoshilamiz aka-ukalar, faqat shoshilamiz. O'qiysiz, kasb o'rganasiz, hunar o'rganasiz. Nima deydi? Butun internet bozorini o'rganasiz, pul ishlashni o'rganasiz. Evaziga sizga eng yaxshi o'quvchiga esdan chiqmasin do'stlar. Captiva 4 beriladi. Mashalloh. Qani bismillah, endi alaqa. Bu dishi egasi xudo xohlasa bu dishi egasi xafa bo'lmasin, biz endi oldindan mashinani götürib olamiz. Ha. Tak.
Xullas do'stlar, aka ukalar. O'yin shartlari demayman, bu o'yin emas bu. Bu haqqoniy o'qish. Endi bir qisqacha tushuntirib bersangiz, bu o'qishda qanday qancha vaqtga kelish kerak, qanaqa bo'ladi, tartiblari bor, qoidalari bor. Shunaqa endi bizani naborimiz shu har oy bo'ladi. Xolosa har bir yarim oyda bo'ladi naborimiz. Keladi, o'rganadi, zo'r o'rganadi, yaxshilab o'rganadi. Prema zo'r savdo qilish o'rganadi. Ularga bir oy, bir yarim oy vaqt beramiz, praktikovat qilishadi o'zlari. Bizga yana keladi. Ular bilan yana qayta bir savol javob qilamiz, bir kun ular bilan yana eski o'quvchilar bilan yana ishlaymizda. Keyin bir kunni belgilaymiz. Har bitta gruppadan bitta finalist olib qolaman. Gruppa misol uchun 15 ta bo'ladigan bo'lsa, bitta gruppada o'tiradi, savdo qiladi. Savdo qanaqa bo'ladi? Misol uchun shotga 100 dollar, 100 dollar hamma pul tashlaydi. 100 dollar. Hamma ko'zini oldiga bo'ladigan narsa. Hamma ko'zini. Primo efirda bo'ladi. Primo efirda bo'ladi. Primo efirda bo'ladi hammasi. Keyin 100 dollar, 100 dollar tashagandan keyin o'shani ko'paytiradi. U kim ko'p ko'paytirsa, kim ko'p zo'r foyda qilsa, o'sha yutadi, finalist bo'ladi. Har bitta gruppadan finalist olaman, 4-5 gruppa. Keyin final bo'ladi. Finalni ko'rdinglar videosini? Xuddi shunaqa yoniga har bitta finalist yoniga bittadan bola bo'ladi. O'tiradi, savdosini ko'radi, savdo qiladi. Kim zo'r foyda qilsa, aka? Moshin shuniki. Ha, сразу. Mushikchasiga beriladi. Javob. Ishonmagan. Berildi-ku, aka. Berildi-ku. Yo, lekin qoil qoldim. Chunki bu mana bu yerda tepada turgan edi. Olib chiqarib qo'yildi. Muddatlar o'tib, o'qidi, o'rgandi, chempioniga berdingiz. Konechno, aka. Zo'riga berish kerak-da, mashalloh. Men mana shu ham O'zbekistonda, ham Rossiyada yurgan aka-ukalarimizga iltimos qilar edim. Mana shu videoni tiniq aniq ko'rib, o'rganib, chunki o'zimni bir ikkita jiyanlarim Rossiyaga ketdi. Men o'qiyman, men o'qishim kerak edi, deb turgan joyiga majburligidan ketdi. Marhamat. Ekranda nomerlar turibdi. Ne? Arash Akademiyasi. Arashov. Arashov Akademiyasi. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. 24-7 mi? Shunaqa desam bo'ladi. Shunaqaroq. Ja, kechasi bo'lib ketsa, Telegram, WhatsAppdan yozib qo'yasizlar. Ha, Telegram, WhatsAppdan yozib qo'ysalar bo'ladi. Hatto o'zimiz ham ertalabgacha ishlaymiz. Inshaalloh. Ertalab yana ishchilar keladi. 3-4 smenada operatorlar bo'ladi, aka. Gap yo'q. Qani endi qolgan ko'ringa tepaga qilamiz. Ne? Shunaqa. Bo'ldi. Davay. Opa. Xullas do'stlar, aka-ukalar. O'zbekistonda bilaman hozir sentyabr, juda ko'pchilik o'zini osmoqchi bo'lyapti, o'qishga kira olmagan. Xullas tabletka qidirib yuribdi aka-ukalar. Ayollarga o'qisa bo'ladimi? Ha, bor, nimamiz. Ayollar ham yoshidan qat'iy nazar. Ha. Yoshidan qat'iy nazar. Xullas, O'zbekistonda yurganlar O'zbekistondan kelib o'qiydi. Rossiyada yurgan aka-ukalarimizchi? Onlayn atdelni shaxsan o'zim dars beraman. Adilni o'zingiz shaxsan dars berasiz. Onlayn. Da. Endi aka-ukalar, Captiva'ni qanday yutib olsak bo'ladi? Dalinishi qanday ishlasak bo'ladi? Qanday biznes qilsak bo'ladi degan savolga bitta o'tirib oling mana bu katta bolalarni joyiga bitta o'tirib oling. Siz oldingizda o'tirsak qalay? Yo'q, o'tiring. O'tiring. Xo'p. Kichkina, oson, oddiy, soddacha savol beraman. Chunki bizning auditoriyamiz hammasi o'zimizga o'xshagan jaydari insonlar. Ne? Bu onlayn bozor. Mhm. Onlayn orqali nimadir sotib oldingiz, qimmat vaqtida sotasiz. Da. Faqat mana shu sistemani polni o'rgatasiz, to'g'rimi? Onlayn bozor bir 100 xilmi, 200 xil bo'lsa kerak menimcha. Ha, tovarlar 100 xil. Tovarlar 100 xil. Da, shunaqa tushunish. Endi mana bunga qiziqapman men. Mana hozir dalil moment onlayn turgan narsa, to'g'rimi? Mana bu yerda 1000 dollar pul qo'ydim. Mana shuni bitta ko'rsatinglar. Mana bu tepalikka chiqdi. 1000 dollar. Mana shu yergacha nech pul ishladi uje? 10% bo'lsa 20x plicho bilan 200% bo'lsa 2000 dollar ishlardingiz-da. 1000 dollar qo'ysam 2000 dollar ishlayman. Da. Shunaqa. Qancha vaqtga chiqdi mana bu strelka? 20 soatda. 20 soatda. Da. Shunaqa. Endi bitta narsada, Nasim aka, misol uchun 1000 dollar pulim bor degani 1000 dollarlik nima qilaman, sotib olaman degan narsa bo'lsa, bu yerda risk management, money management degan narsalar bor-da. Xo'p. Misol uchun vaqti keladi, 10 000 dollar pulimiz bor paytda 100 dollar bilan pozitsiyaga kiramiz-da. Ishonchimiz komil bo'lsa, 10 000 dollar pulimiz bo'lsa, 2000, 3000 dollar bilan pozitsiyaga kira olamiz-da. Endi bu yerda ko'rib turgan sizni obunachilaringiz yana 1000 dollar pul tashab, bilimsizlik bilan kirib, yo'qotib qo'yib, keyin
sok yürüşmesin diyeyim de, bir risk management, money management bilim kere bir oge, kotarlışını biliş kere, tüşünü biliş kere, bir odem risk bor da. Risk bor. Risk bor. Bir, nima deydi, risk özbekçesi nima? Tavakkalçilik mi? Yok, tavakkalçilik mi? Risk tavakkal, risk tavakkal ha? Ну примерно shunday. Короче, да, риск tushundingizlar-ku, risk bor-da. Yo, endi qarang. Nechi foiz har doim mana bir kishi keldi, haqiqatan bilimdor, bilimdor inson. Mana shu mana Qo'qonlikmi? Timur. Timur, kelinglar, siz mavelga o'tirib olinglar. Bu chempionimiz bu. Da. Nechi oy o'qdingiz? 2 oy. 2 oy. Biz paytda 1 oy edi. Praktikalar bilan o'qishdik. 2 oy o'qdingiz, Cobalt yutdingiz, i mana bu sistemani to'liq o'rganib oldingiz. Ha. Doğru mu? Yani sizga hozir 10 ming dollar pul bersam men. Qancha vaqtga, mana shu 1 oy ichida yoki 2 oy ichida nech pul qilib bera olasiz? Xudo xolosa bozor holatiga qarab 20-30% plus. 20-30% qancha bo'ladi? 2000-3000 dollar bir oyda. Bir oyda 2000-3000 dollar tushirib bera olasiz. Bu risk pristan hammasidan tashqari, doğru mu? Riskdan? Ha, da. Yo, yo, risk. İli, minusda bazı vaxt, minusda bazı vaxt, minusda opsiya. Doğru mu? Endi aka-ukalar. Mana shu yerga kelishimdan sabab maqsadim bitta narsa aytay. Hozir bu gaplaringizni eshitib turgan obunachilaringiz yana bizaga pul taklif qilib chiqishmasa faqat. Biz investitsiya olmaymiz. Biz o'zimiz pulimiz o'zimizga yetadi. Da. O'shani o'shunga nima qilib qo'ygan. Yo'q, men bu narsa mana qanday men soddaroq tushuntirmoqchiman-da hozir. Ha, ularda shuncha puli bo'lsa, savdo qilib o'rgansa bo'ladi. Keling, o'zimning istoriyamni aytay, 2 minut auditoriyamiz, podpishchiklar jigarlarimiz eshitsin. Siz ham eshiting. Men 15 yil Rossiyada sarson bo'ldim. Oyog'imdan suv o'tdi, qishlarda qoldim. Boradigan joyim qolmadi. Rosa qiyinchilik bo'ldi. Har doim pulni ishlayman, jo'nataman, 8 oy, 10 oy ishlayman, pulimni jo'nataman, 2000-3000 dollar uyga bor deyman. Kelaman O'zbekistonga, yeyman, ichaman, ketib boraman. 15 yil davomida mana shunday sarson bo'ldim. No, hozirgi kunda Rossiya prosta charchayapti. Men nima xohlayman? Aka-ukalarimiz уже savremenniy, ya'ni mana bu onlayn bozorlarga kirib, o'rganib, 100 dollarni 200 dollar qilib, mazza qilib, chiroyli mamlaka, komfortli joylarga o'tirib, pul ishlasin degan maqsadda ham ayollar, ham erkaklar diqqatiga, aka-ukalar. Ekranda nomer turibdi. Arash Akademiya 3ta raqam turibdi. 3ta raqamga xohlagan vaqtlaring dunyoni qaysi burchagidan bo'lishlaringdan qat'iy nazar telefon qilaveringlar. Inshaalloh mana ustozimiz bor. Inshaalloh. Shuncha vaqtdan beri qancha shogird chiqardingiz uchun? Shu 100 ga yaqinlashdi. 100 ga yaqinlashdi. Shulardan nechtasi eng effektni o'zini ana tortib ketgan bo'ldi? Birinchi bor tortib ketmaganlarni aytaman. Ba'zi 25-30% tortib ketolmadi ba'zi. U o'zlariga bog'liq. Endi bundan narsada aka, Nasim aka, endi siz oldingizda o'tirsam noqulay. Bemalol. Ertalabdan kechgacha ishlashadi-da. Xo'p. Ertalabdan kechgacha ishlashadi-da, keyin videoni ko'rishadi-da, dars qilishga vaqt ajratishmaydi. Aha. Yoki charchaydi, yoki dangasalik qiladi. Men xabaringiz bo'lsa, men o'zim Rossiyada ishlaganman, muhojir bo'lib. O'zidan lomatika pat qilib, mana shu kaloz qazardik-da biz. Shu payti biz ham o'rganganmiz. Endi u payti bunaqa bir kuchli o'rgana olmaganman. Bu boshlang'ich nimasini o'sha payti darsliklarni kechqurun uyga kelib o'qib, o'rganib, darslar, vazifalar tayyorlab 3 soat, 4 soat uxlardim-da. Nimagaki men xohlamasdim bunaqa hayotimni kechirishni-da. Harakat qilardim-da, yaxshiroq yashashga. Shunday yashashni xohlamasdim. Sarsongarchilikka, qiyinchilikka, to'g'rimi? Shunaqa. Og'ir ish qilishga nima qilmasdim-da, xohlamasdim. Chunki men og'ir ish qilib qilishga nima emasman-da, majbur emasman. Tushundim. Majbur emasman. Men harakat qilsam, o'tirib bemalol tirsir. Xullas, o'zingizni qadringizga o'zingiz yetdingiz. Ha, shunaqa. Necha yil bo'ldi o'sha mana shu darslikni o'rganib, to mana shu darajaga yetganingizgacha? Ha, endi to'g'risini aytsam, bir 6 yil bo'ldi aka. 6 yil o'tdi ham. Keling, bitta sekret. Ala shogirdlaringiz hammasi qulog'ini yopib olsin. Bitta sekret. Hozirgi kunga opshi dahotingiz qancha? Opshi o'sha vaqtdan to hozirgacha eng katta opshi olganlaringiz, sochganingiz, ha, okay. Hammasi opshi qancha? Ko'p ular.
Primerini aytin. Hisob yo'q aka. Bitta chemadandan oshadi, rasvo qilganmiz. Bo'pti, 1 yillik, oxirgi 1 yillikni hisoblaylik. Aytsa shu oylik daromad aytinglar undan ko'ra. Oylik daromad aytin. Nimada? 10 ming da. 10 ming. Stabil, unaqa ko'p. Oylik stabilni 10 ming dollar topasiz. Shunaqa. Xo'p, shu turishda chempionimiz davom etsa, siz xohlagan ya'ni siz bekorga bu insonni shogird qilmadingiz, bekorga bu narsa bu inson chempion bo'lmadi. 17 yoshgasiz-a? Qachon 18 ga to'lasiz? Shu oy oxirida, xudo xolasa. Shu oy oxirida. Bo'l, tarqlaymiz. Tug'ilgan kuniga chaqiraman, xudo xolasa. Bo'ldi, inshaalloh. Xudo xolasa. Shu turishda davom etsa, sizni darajangizga yeta oladimi? Xudo xolasa, 1 yillarda yetkazishga harakat qilaman. Endi bizada da qiyinroq bo'lganda joyga kelish. Bizani oldimizda, "Ey, men pulni rasvot qilaman, ey, unaqa qilma, ey, bunaqa qilma" deydigan odam bo'lmaganda, shunga sochib yorganimizda qiynalganmiz. Demak, 19 yoshidan uch 1 yil o'tdi, o'qidi, sabr qildi, o'qidi, o'rgandi. 19 yoshidan bu oyma-oy 8000, 10000, 15000 dollar topadi. Xudo xolasa, shunga harakat qilyapmiz. Hech qayerga yaxta suvga qo'lini urmaydi. Ayyo. Endi hurmatli ota-onalar, bu savolni bekorga bermadim, bu narsani bekorga aytmayapman. Agar farzandingizni, agar o'zi keng barib yoshda, barib ko'pchilik yosh, ko'pchilik xohlagan tarafida tarmoqda ketib qoladi. Farzandingizni kelajagini bir buyuk bo'lsa, yaxshi pul topsin, kelajagini o'zi o'ylaydigan bir nima deydi? Rossiyalarda borib sarson bo'lmasin degan maqsad bo'ladigan bo'lsa, mana akademiya. Lohotas. Captiva 4 qo'yilgan. Captiva 4 qopqora 100 tali tonirovkasi bilan. İnşallah akaqalar hozir videoda o'zlaring ko'rdilaring. I pastdagi gaplarimiz, agar efirimizga keyin kirib qolganlar bo'lsa, iltimos videoni boshidan ko'rib, oxirigacha tushunib yetinglar. I ekrandagi nomerlarimizga Telegram, WhatsApp bor. Hammasidan bor. Bor. Telegram, WhatsApp ham bor. Endi keling, tez kunlarda sizdan bir xabar olib turaman, chunki juda ko'p akaqalarimiz bor, bu narsani o'zlari so'radi, talab qildi, iltimos qilgan uchun kelmoqdingiz. Bo'ldi aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Charchaman. Rahmat. Omad sizlarga.